Polislar sizlar bilan yana Ranger o'z va bugun biz qanday qilib pista formalarini almashtirishni o'rganib olamiz. Mana bitta region points ni bosamiz. Bosganimizdan keyin mana bunda 3ta narsa chiqadi. O'rtasini bosamiz. Agar sizda oldin qandaydir formalar bo'lsa, masalan, oldin tekinga menimcha Barsani eski formasini berishga 2009-yildagimi shunaqaroq. Agar siz de uşağını alın bolsanız, onda uşağını tanlab o'ynashingiz mümkün. Agar yo'q bo'lsa, onda klubni almashtirish kerak bo'ladi, formani ham o'zgartirish uchun. Klubni almashtirish uchun user informationga kirib, profilga kiramiz. Profilda keyin mamitda base team degan joy bor. MU emas, любой bitta jamoani qilamiz va o'sha jamoani bizaga kiyimi kiyilgan bo'ladi. Mana shunday qilib agar shunaqa kiyimlarga qarasangiz, almashtirishingiz mumkin. Va do'stlar, yana bitta xabar, men Telegram kanal ochdim. Mana buni silkasi opisaniyadan qoldiraman. Silkasini o'tishingiz mumkin. O'sha yerda sizning savolingizga javob beraman. Hozircha esa shular, keyingi videolarimizgacha ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.